bilan ulushga kirgan. Umumiy olganda xodimlar va birinchi kirgan investorlar esa 41% ni egallab turibdi. Demak, ko'rishingiz mumkin, investorlar, ya'ni eng birinchi kirganlar ko'p foizni ushlab turibdi. Bu juda ham qiziq. O'zi umuman birinchi fikrimni aytmoqchiman. Eng qiziq joyi investitsiya qilayotgan 3 ta kompaniya, demak Amazon, yana Nvidia va SoftBanklar o'z pulini qanaqa qilib o'ziga qaytarmoqda. Demak, Amazon bilan OpenAI'da shartnomasiga ko'ra 8 yil ichida $100 milliard cloud serverlardan foydalanish kerak. Bu shuni aytadiki, pul tikkan pulini nafaqat qaytaradi, balkim Amazon o'tdan juda ham ko'p pul ishlaydi. Bundan tashqari, Nvidia bilan Amazon birgalikda OpenAI'ga juda ham katta miqdorda chiplar sotadi. Bu hali summasi keltirilmagan, lekin aniq bu summa 50 milliarddan yuqori bo'lsa kerak. Xulosa qilib aytganda, OpenAI'ga investitsiya bo'layotgan summa yana investorlar tomonidan qaytarib olinmoqda. Bu menimcha sun'iy daromadni oshirishga o'xshagan mexanizmga o'xshab qolgan. Undan tashqari, ayni paytda OpenAI yiliga $14 milliard zarari bilan ishlab kelmoqda. Shuncha foydalanuvchi, shuncha bozordagi ulushiga qaramasdan OpenAI hozircha zararda. Lekin bu 2029-yilga kelib $115 milliard yillik zararga yetishi mumkin. Shunaqa statistik, ya'ni pessimistik statistikaga qaramasdan investorlar OpenAI'ga juda katta miqdorda pul tikishmoqda. Buni oxirida nima uchun degan savolga bitta yagona javob. Dunyoda sun'iy intellekt, ya'ni AGI, umumiy insondan ilg'orroq, aqlliroq bo'lgan sun'iy intellektni yaratish ustida ketyapti. Bu investitsiyadan asosiy maqsad dunyoda birinchi bo'lib AGI, umumiy sun'iy intellektni yaratish. Bu sun'iy intellektni qaysi kompaniya birinchi bo'lib yaratsa, demak, o'sha birinchi o'rinda ilg'or kompaniya hisoblanadi. Nima deb o'ylaysizlar? Bu texnologik revolyutsiyami yoki katta kompaniyalarning o'zaro moliyaviy o'yini? Kommentariyada yozib qoldiring. AI, texnologiya, blockchain va yangi moliyaviy tizimlar haqida eng so'nggi ma'lumotlarni bilmoqchi bo'lsangiz, meni blogimni kuzatishni davom eting. Oldinda eng qiziq ma'lumotlar bilan siz bilan ko'rishamiz.